Rasulullohning eng ko'p o'qigan duolari. Inson qalbi doimo bir xil holatda bo'lmaydi. U muntazam ravishda o'zgarib turadi. Qalbning tinmasdan harakat qilishi go'yo biqirlab qaynayotgan suvga o'xshaydi. Qalb o'zgarib turar ekan, uni tinchlantirish uchun ko'p zikr qilish kerak. Banda Alloh taoloni qancha ko'p zikr qilsa, uning qalbi shuncha orom topadi, sokin bo'ladi. Agar qalb zikr bilan oziqlantirilmasa, u kasallanadi, keyin uni davolash, boshqarish mushkul bo'ladi. Ulamolar aytishadi, qalbni isloh qilish hatto sahobalar ham uchragan eng mashaqqatli ishdir. Qalbni tarbiyalash uzoq yillarni talab qiladi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu: biz Qur'oni Karimdan 10 oyatni o'qirdik, so'ngra uni yodlab olardik, oyatning ma'nosini tafakkur etib, unga amal qilardik, keyin boshqa oyatni o'qirdik deganlar. Qalb pokligiga erishishda amal muhim o'rin tutadi. Masalan, xorijiylar ham Qur'on o'qiydi, lekin ularning Qur'oni halqumidan nariga o'tmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ular haqida ogohlantirib, ular Qur'onni o'qiganda o'zlarining foydasiga deb o'ylaydilar, aslida esa u ularning zararigadir deganlar. Suv olovda uzoq vaqt qolib ketsa, parlanib yo'q bo'lib ketadi. Natijada bir tomchi ham suv qolmaydi. Shuning uchun banda nihoyatda ehtiyotkorlik bilan asta-sekin, bosqichma-bosqich qalbini poklash va isloh etishga harakat qilishi lozim. Haddan oshib, go'yo lovullab yonib, so'ngra bir zumda kulga aylanadigan olovga o'xshamaslik kerak. Hech kim qalb pokligiga osonlik bilan erishmagan. Bu bir lahzada sodir bo'ladigan ish ham emas. Banda hamisha qalbini isloh qilish harakatida bo'lishi lozim. Bu borada Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan vorid bo'lgan 2 duoni muntazam o'qib yurish talab etiladi. Bu 2 duo bir-biriga juda yaqin, ammo orasida ayrim farqlar bor. Ularning birinchisi quyidagicha: Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ey qalblarni o'zgartiruvchi zot, qalbimni diningda sobit qilgin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu duoni boshqa duolardan ko'ra ko'proq o'qirdilar. Bizchi bu duoni bir kunda necha marta o'qiyapmiz? Bu duoni ko'p o'qishga odatlanaylik, zero bizning qalbimiz bilan Nabiy alayhissalomning qalblari orasida qancha katta farq bor. Ikkinchi duo: Allohumma musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Qalblarni o'zi istagan tarafga buruvchi Allohim, qalbimizni toatingga burib qo'ygin. Birinchi duoda Alloh taoladan qalbimizni dinda, solih amallarda sobit qadam etishi va Allohning g'azabiga sabab bo'luvchi gunohlardan uzoq qilishi so'ralyapti. Ikkinchi duoda esa Allohdan qalbimizni xayrli ishlarga boshlashi va burib qo'yishi so'ralyapti. Alloh taolo qalbimizni hidoyatda bardavom qilsin, o'zining roziligini topadigan solih amallarga boshlasin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.